Assalomu alaykum, akalar, ukalar, yaxshimisiz, tuzukmisizlar? Spark mashinamizga to'rtta diska, to'rtta ballon qo'yib berdik. 185 ga 70 14, to'rtta mavsumga ketadi. Ishlari to'rtburchak, to'rtta yo'lli, diska защита si bor. Tercello degan ballonimizdan qo'yib установка qilib berdik. И uchinchi позиция diskamizdan qo'yib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Ballonimiz o'ta yumshoq, качество si kuchli. Yillari 26-yilda chiqqan, ko'rishlaring mumkin. Spark mashinamiz nima deydi? O'ta ham go'zal bo'ldi. O'zlarini to'rtta diska ballonlarini olib qoldik. O'zlarini diska ballonlarini ham holati ideal holatda. Yangida nuqtalargacha arsa chiqyapti. Ideal holatda. Kimga shu diska ballonlardan qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ishlaringni arzon, sifatli qilib bitkazib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.